Xuddi sizning ham бензопила ngiz shunday bug'ilib o'chib qolyaptimi? Birgina отвертка yordamida регулировка qilishni o'rgatib qo'yaman. Бензопила miz tepa qismida xuddi shunday крышка si bo'ladi. Крышка sini ochib olamiz. Ko'rishingiz mumkin, воздух bor. Ora-orada benzin bilan yuvib turish kerak. E'tibor berib qaraydigan bo'lsanglar, o'ng tomonda havoni регулировка si, chap tomonda gaz регулировка si. Havo bilan gaz регулировка larini ozgina ozginadan bir резьба, 1,5 резьба qisamiz. Ko'p holatlarda бензопила miz обкатка dan keyin bug'ilib qoladi. O'sha holatda ozgina ozgina qisib qo'ysanglar, yana ham chiroyli ishlaydi, bug'ilmasdan. Endi buni bir yurg'izib ko'ramiz. Xuddi shunaqa foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizga obuna bo'lib qo'ying. Бензопила si bor tanishingizga videoni jo'natib qo'yish esingizdan chiqmasin. Xuddi sizning ham бензопила ngiz shunday bug'ilib o'chib qolyaptimi? Birgina отвертка yordamida регулировка qilishni o'rgatib qo'yaman. Бензопила miz tepa qismida xuddi shunday крышка si bo'ladi. Крышка sini ochib olamiz. Ko'rishingiz mumkin, воздух bor. Ora-orada benzin bilan yuvib turish kerak. E'tibor berib qaraydigan bo'lsanglar, o'ng tomonda havoni регулировка si, chap tomonda gaz регулировка si. Havo bilan gaz регулировка larini ozgina ozginadan bir резьба, 1,5 резьба qisamiz. Ko'p holatlarda бензопила miz обкатка dan keyin bug'ilib qoladi. O'sha holatda ozgina ozgina qisib qo'ysanglar, yana ham chiroyli ishlaydi, bug'ilmasdan. Endi buni bir yurg'izib ko'ramiz. Xuddi shunaqa foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizga obuna bo'lib qo'ying. Бензопила si bor tanishingizga videoni jo'natib qo'yish esingizdan chiqmasin.